assalomu alaykum hammaga bugungi darsimiz juda yam qiziqarli bo'ladi ya'ni unda barcha masalalarni yechish usuli deb nomladim va shu haqida gaplashamiz demak qanday qilib barcha masallarni yechishimiz mumkin demak birinchi bo'lib kimyoni boshlagan o'quvchilarga endi tayyorlanishni boshlagan o'quvchilarda doim masalla ishlash bilan boshida muammolar bo'ladi va masallarni qayerdan boshlash kerakligini qanday ishlash kerakligini bilmaydi ko'pincha shunaqa holat bo'ladi bu holatda qanaqa yo'l tutish kerak umuman olganda kimyoda masalalar qanday yechiladi barcha masalalarga demak umumiy yondashamiz ko'pincha masallarda yonda nima so'raladi ya'ni nima savol beriladi massa topish so'ralishi mumkin demak massa hajm topish so'ralishi mumkin Uh, ya'ni v hajm belgisi uh, modda miqdori ya'ni mol topish so'ralishi mumkin yoki zarrachalar soni zarrachalar soni aytaylik bir mol moddada olti butun nol ikki un darajasi yigirma uchta avagadro sonicha zarracha bo'lishini bilamiz va boshqa mol moddada ya'ni boshqacha mol bo'lsa zarrachalar soni ham boshqacha bo'ladi demak mana shu narsalar so'raladi ko'pincha massa hajm mol va zarrachalar soni biza buni demak a, baзовый formulalarini ya'ni eng kerakli formulalarini bilib olishimiz kerak mana shu formularni bir eslatib o'taman va keyin barcha masalalarni yechish usullariga o'tamiz ho'p demak massa orqali qanaqa qilib mol topsak bo'ladi moddani berilgan massasini biz molyяр massaga bo'lishimiz kerak bunda biz molni topamiz ya'ni modda miqdorini masalan bizga to'qqiz gramm suv berilgan bo'lsa to'qqiz gramm suvni suvni malyar massasi o'n sakkiz gram taqsim molga bo'lishim kerak va shu yerda kelib chiqadi nol besh mol suv kelib chiqadi demak a, bu formulani eslab oldik agar bizga hajm berilgan bo'lsa normal sharoitda demak biz bilamizki bla, gazlarni hajmi normal sharoitda yigirma ikki to'rt litrga teng bo'ladi bir mol gazni hajmi demak bu yerdan molni topib olishimiz mumkin gazni molini bizga berilgan bo'lsin aytaylik o'n biru ikki litr gaz va uni molini topishimiz kerak normal sharoitda o'n biru ikki litr gaz nol butun besh mol hajmni egallaydi demak mol a, mol topishni hajmi orqali ko'rdik endi demak zarrachalar soni orqali qanaqa qilib biz molni topishimiz mumkin berilgan moddani zarrachalar sonini biz avogadro soniga bo'lishimiz kerak avogadro soni olti butun nol ikki o'n darajasi yigirma uch demak 1 mol modda 6.02 10 nol ikki o'n darajasi yigirma uchta zarracha saqlaydi masalan 3.01 10 nol bir o'n darajasi yigirma uchta zarracha saqlagan modda nechi mol degan savol qo'yilgan bo'lsa 6.02 10 nol ikki o'n darajasi yigirma uchga bo'ladigan bo'lsak 0.5 mol kelib chiqadi bu yerdan demak mana shu bazaviy formulalarni biz bilib oldik demak xohlagan biron bir parametr orqali biz molga o'tishimiz mumkin modda miqdoriga modda miqdori orqali esa boshqa bir parametrlarga o'tishimiz mumkin demak modda miqdori bizaga ko'prik bo'ladi xohlasak hajmga o'tishimiz mumkin gaz modda bo'lsa agar zarrachalar sonini topishimiz mumkin bu orqali yoki hajmni hisoblashimiz mumkin mol orqali mana bu formulalarni demak a, biz agar molni biladigan bo'lsak moddani hajmini massasini va zarrachalar sonini ham topishimiz mumkin bo'ladi demak agar siz masallarni qayerdan boshlashni bilmayotgan bo'lsangiz biron bir berilgan parametr aytaylik moddani massasi berilgan bo'lishi mumkin hajmi yoki zarrachalar soni berilgan bo'lishi mumkin uni molini topa oling va siz boshqa parametrlarni ham bu orqali hisoblashingiz mumkin bo'ladi endi agar biz reaksiya orqali masalani ishlayotgan bo'lsak biron bir reaksiya bilan masalani ishlayotgan bo'lsak bunda ham bizga mol juda judayam katta yordam beradi masalan aytaylik kalsiy karbonat bo'lsin kalsiy karbonat parchalanishi kalsiy oksidi va karbonat angidrid hosil bo'lish jarayoni karbont an bu demak gaz modda ho'p endi aytaylik bizga savol berilgan bo'lsin ellik gramm kalsiy karbonat parchalanganda necha litr gaz modda ajralib chiqadi demak biz gaz modda haqida ma'lumotn oldik massa oldik ya'ni ellik gramm karbonatdan girit massasini va nima qilishni bilmay turibmiz shu paytda birinchi bo'lib demak berilgan moddani molini topib olishimiz kerak kalsiy karbonatni bizga massasi berilgan ellik gramm demak ellik gramm kalsiy karbonat demak kalsiy karbonatni molyar massasi qirq plyus karbonat qoldig'i oltmish yuz gramm taqsim mol demak yuz gramm taqsim mol ekan ellik grammni bo'lsam demak yuz gramm taqsim molga demak yuz gramm taqsim molga bu yerdan kelib chiqadiki nol besh mol nol besh mol demak kalsiy karbonat reaksiya tenglamasi orqali biz nima bilamiz ushbu yozilgan reaksiya tenglamasi demak jarayonni kimyoviy shabloni hisoblanadi ya'ni aytishimiz mumkinki eng kichik darajada borishi mumkin bo'lgan jarayon ya'ni bitta molekula karbonat kaltsiy karbonat parchalanganda bitta molekula kalsiy oksidi va bitta molekula karbonat angidri chiqadi degani bu eng kichik o'sha bitta molekula ko'rinishida yozilgan yani jarayon endi bu jarayonlardan milliardlab sodir bo'ladi ya'ni juda yam ko'p sodir bo'ladi hattoki milliarddan ham ko'p chunki nol besh mol modda tarkibida albatta milliarddan ham ko'p bu kalsiy ionlari va karbonat ionlari bo'ladi o'sha uchun aytishimiz mumkinki bu jarayon eng sodda ya'ni nisbatni ko'rsatib beradi bitta kalsiy karbonatga nechta işte kalsiy oksid to'g'ri keladi nechta işte karbonatdan gidrid to'g'ri keladi mana ke, shu nisbatni biz ushbu reaksiya tenglamasi orqali bilib olishimiz mumkin reaksiya teyn tenglamasi teng tü, holatda turibdi ya'ni tenglashtirgan holatda turibdi hozir bizda bu reaksiya tenglamasi orqali nimani bilishimiz mumkinki bitta demak kalsiy karbonat bitta kalsiyni hosil kalsiy oksidini hosil qiladi va bir mol gaz modda ya'ni karbontan gidridni hosil qiladi endi bitta deylik mol mol haqida hali gaplashmaylik agar bitta kalsiy karbonatdan bitta kalsiy oksidi va bitta karbontan gidrid hosil bo'lsa olti butun nol ikkitasi bir mol bo'lsa agar olti butun nol ikki o'n darajasi yigirma uch bir moldan ham bir mol moddalar hosil bo'ladi endi xohlasak buni mol deb qabul qilib olishimiz ham mumkin yoki molekulalar soni deb qabul qila olishimiz ham mumkin bo'ladi bu faqatgina bizga nisbatni bildiradi reaksiyada bir mol ishtirok etganligini bildirmaydi bu reaksiyada xohlagan mol ishtirok etgan bo'lishi mumkin o'sha uchun biz bu koeffitsientlar ya'ni reaksiya tenglamasidagi koeffitsientlar orqali faqatgina moddalarni qanday nisbatda hosil bo'lishini bilib olishimiz mumkin bo'ladi va reaksiyada ishtirok etgan bir moddani molidan boshqa bir hosil bo'layotgan moddani yoki reaksiyada ishtirok etayotgan boshqa bir moddani molini topib olishimiz mumkin bo'ladi hozir biz mana karbonatdan angidrit kalsiy karbonatni molini bilamiz nol besh mol va kalsiy oksidini molini bemalol proporsiya orqali hisoblab topish mumkin bu ham demak nol besh mol bo'ladi yoki bo'lmasam karbonatdan anggidridni molini ham hisoblab topishim mumkin bu ham endi nol besh mol bo'ladi endi kalsiy kalsiy kar karbonat parchalanganda ellik gramm ya'ni nol besh mol kalsiy karbonat parchalanganda nol besh mol karbonat anggidrit chiqar ekan bizga esa savol qancha litr normal sharoitda chiqishi so'ralgan edi ya'ni gaz moddani hajmi so'ralgan edi gaz modda karbonat angidrit ekanligini bilamiz va nol besh molni hajmini topishim kerak bo'ladi ushbu formulalardan foydalanaman demak nol besh mol ekanligini bilaman hajm demak noma'lum x yozib olaman tepaga yoki v yozib olsangiz ham farqi yo'q x deb belgilab oldim yigirma ikkiyu to'rt litr demak nol besh mol a, bu yerda bu yigirma yani, ikkiyu to'rt endi litr taqsim mol deb yozsam to'g'riroq bo'lardi chunki bu malyar hajm ya'ni har qanday bir mol modda normal sharoitda yigirma ikkiyu to'rt litr taqsim mol ya'ni malyar hajm bo'ladi ko'paytiradigan bo'lsam ikkalasini bu yerdan kelib chiqadiki x barobar o'n biru ikki litr ya'ni 0.5 mol modda normal sharoitda 11.2 litr hajmni egallaydi va biz bu formulalardan va reaksiya tenglanmasidagi koeffitsient orqali ushbu masalani yechdik agar bizga mana shu moddani massasi so'ralganda qanday ishlardik ushbu moddani mana bu formula orqali massasini topardim ya'ni molini bilaman 0.5 mol ekanligini va massasini x noma'lum qilib olaman va karbonat angeridni malyar massasini mahrajga yozishim kerak karbonat angeridni malyar massasi uglerod demak o'n ikki ikkita kislorod o'ttiz ikki bu yerdan kelib chiqadiki qirq to'rt gramm taqsim mol demak qirq to'rt gramm taqsim molni pastga qo'yaman qirq to'rt gramm taqsim molni nol besh molga ko'paytirsam mol bilan mol qisqarib ketadi va faqatgina gramm qoladi demak x barobar yigirma ikki gramm bo'ladi gaz moddani massasini so'rasa yigirma ikki gramm bo'lara ekan endi bizga balkim zarrachalar soni so'ralgan bo'lganda mana bu formuladan foydalanar edik nol besh mol modda demak qancha zarracha saqlaydi biz bilamizki biron bir bir mol modda demak aytaylik olti butun nol ikki avagadro sonicha zarracha saqlaydi olti butun nol ikki uni darajasi yigirma uchta zarracha saqlaydi bu yerda kelib chiqadiki demak x barobar uch butun nol bir uch butun nol bir o'n darajasi yigirma uch molekula ta molekula karbontangirid molekulalari hosil bo'ladi reaksiya natijasi albatta ikkalasini ko'paytirish natijasida hosil bo'ldi bu uch butun nol bir o'n darajasi yigirma uch demak mana shunday usul bilan ya'ni bitta moddani moyilni bilib reaksiyadagi koeffitsientlar ya'ni reaksiyani kimyoviy sixiometriya deyiladi bu reaksiya oldidagi koeffitsientlar mana shu orqali boshqa bir moddalarni moi topa olishimiz mumkin va bu moyl orqali massa topishimiz mumkin hajm topishimiz mumkin yoki zarrachalar sonini hisoblashimiz mumkin bo'ladi o'ylaymanki bugungi darsimiz sizga juda yam foydali va qiziqarli bo'ldi agar shunday bo'lgan bo'lsa ushbu darsni do'stlaringizga ham ulashing va kanalimizni ularga ham taklif qiling barchaga katta rahmat e'tiboringiz uchun sog' salomat bo'ling